ustoz yaqinlarimizni dinga qanday da'vat qilsak bo'ladi biz ko'proq nimaga e'tibor qilishimiz kerak bizga shu haqida ma'lumot bering bismillah vassalotu vassalam ala va bad biz da'vatimizni xuddi rasulullohdek da'vat qilaylik da'vatlarimizni rasululloh qanday da'vat qilganlar alloh taolo qur'onda aytadiki udu ila sabili robbika bil hikmati aytadikirobbingni yo'liga sen hikmat bilan va chiroyli ma'ruza bilan da'vat qiling degan da'vat qilishlik uchun birinchi o'rinda odam o'zi da'vat qilayotgan narsasini ilmini bilishi kerak da'vat nimaga chaqiryapti nimaga o'sha chaqirayotgan narsasini bilish kerak ilmi bo'lishi kerak ikkinchidan ya'ni ilm bo'lishi kerak degani olim bo'lish kerak degani emas bu hamma narsa shariatda hamma narsaga javob beradigan olim bo'lsin degani emas bu ya'ni aynan siz o'sha chaqirayotgan narsangizni to'g'ri shunga chaqirish kerak ekanligini masalan namozga da'vat qilyapsizmi shu namoz haq shu narsalarni bilish kerak Uh, keyin o'shani hikmat bilan chiroyli ma'ruzalar bilan da'vat qilinadi bu da'vatni uslubi bor o'ziga yarasha juda muhim narsa bu ya'ni bu odam qoch qo'yaman deb ko'z chiqarish kerak emas keyin da'vat qilishlikdagi eng yagona maqsad allohni rozichiligi bo'lishi kerak ba'zi holatlarda da'vatchi odam o'zini o'zi ko'rsatishni xohlashligi mumkin buni olloh qalblarni bilib turadi bu narsa noto'g'ri odam o'zini qilgan ishidan hech qanday ajr ololmaydi o'shanday bo'lsa olloh asrasin da'vatchi odam bitta maqsadi alloh taoloni oldida rozichilikka yetishlik olloh mani ey robbim sen uchun mana shuncha ishni işte qildim men diningni odamlarga bayon qildim deydigan bir holatda qilish kerak odam bu ishni bo'lmasa bir pul evaziga yoki o'zini ko'rsatish uchun bo'lsa bu qilgan ishlari hammasi kuyadi mehnat bekorga ketadi olloh asrasin da'vatchi odamdagi eng kerakli bo'lgan narsa ixlos allohni rozichiligi ki bo'lishi kerak agar ollohni rozi qilish bo'lsa o'shanda ko'p narsalarda odam muvaffaq bo'ladi agar ollohni rozi qilish bo'lmasa ko'p narsalarda odam xatoga yo'l qo'yadi o'zi birinchisida xato qilgan odam qolgan ishlari o'zi to'g'ri bo'lmaydi ko'pincha odam qo'pollik bilan da'vat qilishi mumkin ollohni rozi qilaman degan odam qo'pollik ishlatmaydi da'vatda to'g'ri ba'zi bir joylarda qo'pollik joylarida qo'pollik gapi gapirilib qolinadi lekin umumiy da'vat holati bu qo'pollik ustiga manmansirashlik ustiga beadoblik ustiga qurilgan bo'lmaydi ba'zan odamlar so'kib da'vat qiladi qarasangiz da'vatida hamma faxsh gaplar gapirilyapti xuddi ko'chani bir haligi um bunday aytganda razborchilar gapirganday geplar gapirib unaqa bunaqa buna deb sen kimsan tirrancha boshqa qqa bunecha gaplarni gapirishlik bilan ollohni rozi qilyapman degan odam nima kerak bunaqa gaplar maqsad odamlarga bayon qilishmi maqsad bayon qilish bo'lgandan keyin chiroyli va go'zal suratda ilm bilan hikmat bilan bayon qilib ko'rsatib berish kerak qabul qilgan odam qabul qilsin qabul qilmagan odam ollohni oldida o'zi javob beradi u beradim, alam